Assalomu alaykum. Yaqinlar, yaxshimisizlar? Biz hozir Qo'qon bozorida, material bozoridamiz. Materiallar eng arzon variantlari va narxlari, sifatlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Bir boshdan. Mana shu opam qotsa bo'ldi. Hozir materiallar ko'rinadi. Mana hammasi shtampil. Materiallar hammasi. O'sha akamiz savdo qilyapti ekan, bir bilaylik. Voy, hozir biz qayerga kelyapmiz? Qo'qon bozoridan. Qo'qon bozoriga, ha. Hop. Narx-navolarni sindirib tashlashdi. Hop. Bu rostdan 9000 aka bu materiallarimiz. Hormanglar aka. 9000 mi bu? Aka, rulonga nechi pul? Nima buni materialingiz nomi? Bu material estarlik. Estarligi? Ha, bo'ldi. Bemalol hali brijalar cho'ntagiga olsa bo'laveradi. Ovoga. Ovoga, mana chotallash bunday qilib. Jiyagiga. Ha, jiyagiga. Короче, nimami buni? Metrga nechi pul? Rulonga nechi pul? Rulonga 9000 so'm, metrga 10 000 so'm ekan. Ha, mana bo'lsa 1 metr 1 metr olinsa 10 ming. Aha. Mana 9 ming. Aka, telefon nomerlaringizni yozib qo'yamiz. 93 0407. Mani nomerim bu aka. Ishingiz mana. Ha, Boshliqqa chiqib ko'rasizlar. Qulvatchalar degan joyi bo'ldi bag'i. Aka, haqiqatda 9 mingmi? Hazil huzuli? Nimaga buni 9 ming sotyapsizlar? Metr rulon bir xil. Oh. Buni ismi manzili? Akasi tushunasiz, buni ismi nima? Material nomi? Ey, buni oti nima? Shtampilmi, koreyskiymi, bayanmi? Asli nima o'zi buni material nomi? Bayan. Bayan, ha? Bo'ldi. Xo'p. O'rtoqlar, kimgadir kerak bo'lsa, hozir ekranga nomer qoldiramiz. Mana ular shtampil ekan hammasi. Lekin mana ular ham shtampil, uzr. Mana bayan. Buni narxi 9000, mana ular 10 000. Biz hozir Qo'qon bozoridamiz. Akaxonni oldilariga kelib, materiallarni bilyapmiz. Aka, nomeringizni ayting, Tojikistondan. Nomeringizni ayting, Tojikistondan, Xorazmdan. 91lik 141 25 76. Akkuratni o'z nomeringiz, a? Ha, tushunmasa 0407 dan topaveradi meni. Bo'ldi. Kuniga billamiz. Telegramdan yozsa bo'laveradi. Telegram. Дорогие друзья, azizlar, o'rtoqlar, bemalol telefon qilasizlar materiallarni. Voy, shu optimi akaxonimiz.